Hozirgi paytda trend darajasiga chiqqan konteyner materiallardan tom yopish xizmati. Andijonlik ustakalarimiz har qandoq joyga, stadion, zavod, fabrikalar, xonadonlar, har qandoq joyga mana shunday konteyner materiallardan tom yopib berishyapti. Kvadratini 150 mingdan 250 minggacha butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatib berishadi. Xohlasangiz ustunli holatda, xohlasangiz 25 metrgacha ustunsiz holatda ham qilib berishadi. Mana hozir tom yuqorisiga chiqqanmiz. Bu tomda xohlasangiz yugursangiz, xohlasangiz sakrasangiz bo'ladi. Bu tomlarimiz 50-60 kishini xotirjam ko'tara oladi. Ustakalarimiz bu tomlarga 20-30 yilga kafolatini beramiz deyishyapti. Agarda ishonmasangiz, hattoki notarius orqali xat hujjat ham qilib berishadi. Sizdan kerak bo'ladigan narsa oziq-ovqat, yotoq joy, elektr toki bo'lsa, butun O'zbekiston bo'ylab o'zlari borib, barcha materiallarni o'zlaridan qilib, xizmat ko'rsatib berishadi. Agarda qiziqqan bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol buyurtma berishingiz mumkin.